Kiram aka, assalomu alaykum akajon. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman aka. Baxtingizga yaqinlaringiz sog' bo'lsin. Mana siz aka, ukalaringiz hammasi tabriklayapti mana. Tabriklaymiz, Kiram aka. Sizni obrajen, bratan. Tabriklaymiz, Kiram aka. Mana aka. Akajon, tabriklayman. Umringiz sog' bo'lsin. Tabriklaymiz akajon. Har doim sog' bo'ling, inshaalloh. Olimpiya chempionlar chiqaring inshaalloh akajon. Mana eng yaxshi ko'rgan ukangiz bo'lsin. Akajon, tabriklayman Abdushi aka. Erkor period. Qo'ygandan keyin boshla.